Barchalarga assalomu alaykum. FC Mobile'ga yangi event va Chempionlar Ligasining ikkinchi hafta o'yinchilari ham keldi. Hozir biz open pack qilamiz. Undan oldin sizlar bu videoga like bosib, menga obuna bo'lib qo'yinglar. Unda men bu videoni boshladim. Так. Bu yonga Gareth Bale, Szoboszlai, Courtois. Нормальный o'yinchilar kelgan. Xo'p. Gareth Bale statistikalari yaxshi. Так, bu yoqga Forlan, Vidic, bu yoqga ham нормальный o'yinchilar kelgan. Xo'p, bizaga hozir Gareth Bale kelgan kerak. Shuning uchun Chempionlar Ligasidan ochamiz. Gareth Bale kerak bizaga. Xo'p, Szoboszlai ham lekin yaxshi. Xo'p, bo'lmasa дай 10 talik ochaylik chiqamiz, сразу дай 10 talik. O, lekin unaqa ja нормальный yurmadi. Нормальный o'yinchi emas deb o'ylayman. Xo'p, Germaniya, Kam, Liverpool. Kim bu? 115. Ну, mayli. Xo'p. 115 o'yinchi. Endi bundan ham bitta ochib ko'ramizmi? Дай, qani. Mana shundan ham bitta ochib ko'raylikchi. Давай, yurchi, animatsiyasi qanaqa ekan buni? Yurmadi. Дай, bitta undan, bitta bundan bosib ketaveramiz. Xo'p. Bu ham yurmadi. Ochaveramiz yana. 111 o'yinchi. Xo'p, u yaxshi yurdi, tushgan o'yinchi. Xo'p, Ispaniya qo'ldimi? Kim bu? 114. 114 o'yinchi hozir lekin kerak emas bizaga. Bizaga Garet Beyl kerak. Xo'p. Давай. Yo'q, 110 o'yinchi. Так. Xo'p, bizda yana olmos bor. Buni ham ochib tashlayveramiz, давай. Bittalidan yo'q, yurmadi. Birinchisi yurmadi. Xo'p. Ikkinchisi 111. Mana shuni bitta ochamiz. Да, yurib ber bitta. Yo'q, yurmadi bu ham. Xo'p, Chempionlar Ligasidan ochishni davom ettiraveramiz endi. Давай, mana shundan. Mana shundan ochaylikmi, давай. Bitta yurib ber, давай, bitta. Yo'q, yurmadi. Bunisi ham lekin yurmadi. Xo'p. Давай. Buni o'chiramiz. 109, давай bitta. 116 yoki 117 o'yinchi tushib bersin, давай. 116 yoki 117 o'yinchi. Так, endi yana bittalidan ochamiz. Давай, yursin bitta. Ikkitadan keyin grant bo'larkan. Yo'q. Xo'p, bitta draft yana qayerdan olsak bo'ladi? Xo'p. Bu yuradi, 180 bo'ldi. Xo'p, нормальный o'yinchi emas. Xo'p, Urugvay, SV, Atletico, kim bu? 113. 113 o'yinchilar, 116 yo'q, 117 o'yinchi kerak edi bizaga. Так, endi olmoslarga ochamiz yana. Xo'p, 45. Urugvay yana 113 o'yinchi. Xo'p. Ochishni davom ettiraveramiz. Bu akkauntda так. Cho'ta qotib qoldi nimagadir. Xo'p. Bo'ldi, ishlab ketdi endi. Так, endi yo'q. Bundan chiqamiz. Ligada nima qilamiz? Liga. Olinganmikan bitta draft? Qo'yaylik. 700 ta olmos berdi atiga. Atiga 700 ta olmos berdi. Так. Mana bu yerdan liga tokeniga ham narsa ololmaymiz. 9800 ta bo'lib qolibdi liga tokeniga. Xo'p. O'chamiz, 111 o'yinchi. Xo'p. Bu yoqdan 20 yurdi. 114 yoki 113. Urugvay yana o'sha 113 o'yinchi. 70 necha bu? 115 o'yinchi bo'lsa kerak. Ispaniya, Lama, Atletico bu 114. 114 o'yinchi ekan bu. Так. 5 yurdi. Нормальный o'yinchi emas. Так. Bu to'lchiga yana 5 ta dona ochko kerak ekan. Xo'p, jigarlar, videomiz ham shu joyda tugadi. Agar sizlarga bu video yoqqan bo'lsa, bu videoga like bosib, menga obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga xayr.